Hammaga assalomu alaykum do'stlar, qadrdonlar, omonmisizlar? Sizlar bilan Graf 24 va o'z strategiyalarini boshlaydi do'stlar. Xo'sh. Vampirga 25 martadan boshlaylik. YouTube ancha bo'ldi vampir o'ynamaganiga, YouTube 1% pasaygan deb bilyapman. 25 marta minimumda YouTube bermasa bizga shu qulay. Keyin summani oshib ketaveramiz. Xo'sh. Hop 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 hop. Mayli mayli mayli. Bu berma. Yani 16 marta berma. Pidaraz oxirida beradi ki yomon ko'raman-da. Billa ikkita qo'yganda, bitta qo'yganda beradi. Billa yoki oxirgisida beradi. Shunday yomon yo'q, stressiga tik kelay chopatdi. Summani oshirgisi kelmaydi, keyin summani oshirmaysiz, keyin yana beradimi, bir bo'lib ketaman. Vampir shu narsasi yoqmaydi. Atak o'zi zo'r. Bu ham bir strategiya, minimumda birinchi do'stlar mag'lubiyatga uchrab berasiz-da, keyinchalik xos summani oshiramiz. Beshta qoldi, beshta. YouTube berma. Berma umuman. Berma. Xo'sh, oxirgisi. Yaxshi, bermagani xursand qiladi, do'sa ko'rdinglarmi? Yana to'g'ri javob ketdi. 250 ming qo'ymoqchi edim. 250 mingdan 10 marta. 10 martalik berish kerak endi. Katta katta yutuqlardan qani qani. Umidimiz katta. Lekin shu 10 martadan ham bermasa 35 martada ham yutuq bermagan hisoblanadi. Vampirni yig'ishtirib tashladi deydigan gap bo'ladi-da, shuni ko'raymiz. To'rt yuz mingda 10 marta endi berarsan balkim. Ber 5x, 3x respinlar qilib tashlagin. Respinlar qilib tashlagin. Nima yutuq bu? Vampir bile kod kıldı ki bu ama cahil. Итак, если ошибка, повторите, пожалуйста, обратитесь в службу поддержки. Manimcha vampirdan nimadir bo'layapti, do'stlar. Qarayman, o'ynab turgan joyimda bilmayman, bilay. Hali tugamadi o'yinimiz. Bitta narsani maslahat bera olishim mumkin, do'stlar, bugungi o'yin tajribasi. Men videolarni moderat qilmayman, sizlar bilasizlar. Zerikarli bo'lsa ham, nima bo'lsa ham videoni chiqaraman. Сделайте размер навесной ставки. Хоп, чунным бы ойн, масса хой даст шунчаки. На магиадр, лекин, доста, энда бит нарса на масла хат бера олиши мум кюмбо ян нарса, вампир, ой наш кире мас. Вампир, ехстер шкире. Сау болили, саламат болили, видео, ну дарит хамима. Хоя ман, доста, хамай корзун.